Poytaxtimizda yana firibgarlarning nayranglari fosh etildi. Yuzlab fuqarolarga mashina va'da qilib, milliardlab pullarni o'zlashtirgan avtoideal xizmati ta'sischilari qo'lga olindi. Firmaning jinoiy faoliyati huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan fosh etilib, tergov harakatlari o'z yakuniga yetdi. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti jamiyatning tegishli shaxslariga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishining natijasiga oid tafsilotlarni ma'lum qildi. Bu haqda muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Tergov harakatlari davomida aniqlanishicha, avtoideal xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatning mansabdor shaxslari 2019-yilning 11-oktyabridan 2020-yilning 29-fevraliga qadar o'zlarining qing'ir ishlarini amalga oshirib kelishgan. Ya'ni avtomashina turiga qarab, mijozlardan 10 million so'mdan 80 million so'mgacha oldindan to'lovlarni qabul qilib, yillik 5% to'lov evaziga 1 yildan 5 yilgacha bo'lgan muddatga avtomashina yetkazib berishni aytishgan. Umumiy qiymati 148.4 milliard so'mlik transport vositasini va'da qilib, jamiyat bilan mijozlar o'rtasida jami 1831 shartnomalar rasmiylashtirishga ulgurishgan. Bu ustas faranglar odamlarning ishonchiga kirish maqsadida 219 nafar fuqarolarga transport vositasini yetkazib berishgan. 1612 nafar mijozlar oldidagi majburiyatlar esa bajarilmagan. Ushbu shartnomalar doirasida jami 34.7 milliard so'm pul mablag'larini jamiyat hisob raqamiga qabul qilishgan. Shundan 24.6 milliard so'mini transport vositalari uchun to'lov sifatida o'tkazishgan. Qolgan 8.1 milliard so'mni esa o'z manfaatlari yo'lida sarflab yuborishgan. Mazkur jinoyat ishi Ichki ishlar vazirligi huzurida tergov departamentiga 30-may kuni ish yurituviga olingan va bevosita ushbu jamiyat rahbarlarining harakatlari jinoyat alomatlari aniqlangani sababli jamiyat rahbarlari Rixsiy va Qodirjonovlarga nisbatan jinoyat kodeksining 168 moddasi 4-qismi AV bandlari bilan, ya'ni o'zganing juda ko'p miqdorli pul mablag'larini uyushgan guruh tomonidan firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritish jinoyatini sodir etganlik uchun ayblanish tariqasida ishtirok etishga jalb qilingan va ularga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Tergov davomida yetkin zararni qoplab berishini ta'minlash maqsadida 219 avtotransportlar vositasiga taqiq qo'yilgan. Joriy yilning 5-oktyabr kuni mazkur jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari tamomlandi. Tomonlarga, ya'ni ayblanuvchi va jabrlanuvchilarga jinoyat tomonlangani e'lon qilindi. Hozirda jinoyatchini sud muhokamasida ko'rib chiqilish uchun yuborish chora ko'rilmoqda. Mazkur avtoideal xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatdan jabrlanganlar nafaqat Toshkent shahridan, balki respublikamizning barcha viloyatlaridan bor ekan. Bu ishga bosh qo'sh bo'lganlar fuqarolarni shov-shuvli reklamalar bilan jalb qilishgan. Shahribonu Hojiyeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.